Badru Tavhid Studiyası takdim etadi. Birinchi hikoya. Jihodiy qissalardan ta'sirlisi ibodatgo'y ayol Ummu Ibrohim Hoshimiyya qissasidir. Bu qissani Abu Ja'far Ahmad ibn Ja'far o'zini Tanbihu Zabil Aqdor ala Masalikil Abror kitobida keltirgan. Bu voqeani imom olim Mujohid Abdulvohid ibn Zayd Basri rivoyat qilgan. Voqeani qisqacha mazmuni budir. Kofirlar musulmonlar diyoridan bir o'lkaga hujum qiladilar. Shunda Basra xalqi ular ziddiga jihod uchun qo'zg'aladilar. Abdulvohid ibn Zayd musulmonlarni jihodga undab, ularni dushmanga qarshi jangga chiqishga da'vat etib xutba qildi. U o'z xutbasida oyat va hadislardan, she'rlardan va huru ayinlar haqidagi ajib ta'sirli asarlardan iqtiboslar keltirdi. Musulmonlarni jihodga, shahidlikka targ'ib qilib, ularga jannatda beriladigan hurlarning sifatlarini fasohat va balog'at bilan so'zlab berdi. Tinglovchilar ichida Ummu Ibrohim Hoshimiyya ham bor bo'lib, huru ayinlar haqida eshitganlaridan ta'sirlanib ketdi. Ibn Zaydning oldiga kelib, Ibrohim nomli o'g'li borligini, hali uylanmaganligi, Basra ahlini kazo-kazolari uni o'ziga kuyov qilish orzusida ekanliklarini, lekin u o'g'lini o'zi ta'rifini hozirda eshitgan huru ayinlarga uylantirmoqchi ekanini aytdi. Ummu Ibrohim boy, soliha ayol edi. Abdulvohid ibn Zaydga huru ayinga mahr bo'lsin deya 10 ming dinor pul berib, o'g'li Ibrohimni o'zi bilan birga jihodga olib ketishini iltimos qildi. Shoyatki Alloh subhanahu va taolo o'g'liga shahodat nasib etib, o'sha hurlarga uylantirsa va qiyomat kunida ota-onasini shafaat qilsa. Ibn Zayd u ayolga, agar shunday qiladigan bo'lsangiz, siz ham, o'g'lingiz ham, otasi ham juda katta ajrga ega bo'lasizlar dedi. Ayol o'tirganlar ichidan o'g'lini chaqirdi. Labbay onajon deya minglab odamlar orasidan bir yigit o'rnidan sakrab turib, onasi oldiga keldi. O'g'liga qarab, "Ey bolaginam, men seni huru ayinlarga uylantirmoqchiman. Buning uchun sen jihodga bormoqliging, o'z joningni Allohga topshirmoqing va shahidlikka musharraf bo'lmoqing kerak. Sen bunga rozimisan?" dedi. "Ha, roziman onajon," dedi Ibrohim onasiga. Ona o'sha joyda hozir bo'lganlarga eshitirib, "Ey Robbim, o'zing guvohsan, men o'g'limni gunohlarga qaytmasligi va seni yo'lingda jonini berish evaziga hurlarga uylantiryapman. Uni mendan o'zing qabul et, ey rahmlilarda rahmlirog'i," deb Allohga iltijo qildi. O'g'liga ot, qurol aslaha sotib olib berdi. Va Abdulvohid ibn Zaydga 10 ming dinor berib, bu pulga mujohidlarni qurollantiring deb aytdi. Mujohidlar yo'lga chiqishdan oldin Ummu Ibrohim o'g'li bilan vidolashdi. O'g'liga kafanlik va xushbo'y berib, "Ey o'g'lim, dushmanga yo'liqish vaqti kelganda ushbu kafanni kiyib, bu atir bilan xushbo'ylanib olgin. Alloh seni jihodda suskash holda ko'rmasin," deb tayinladi. Va bag'riga bosib, peshonasidan o'pdi va haqqiga duo qildi. "Ey bolam, Allohdan so'raymanki, sen bilan bizni endi qiyomat kuni mahshar maydonida uchrashtirsin." Mujohidlar jangga otlandilar. Safni avvalida jihod targ'ibotchisi Imom Abdulvohid ibn Zayd bor edi. Dushman bilan musulmonlar orasida jang qiziganidan qizib ketdi. Abdulvohid Ibrohimni kuzatib turardi. U mujohidlarni oldingi saflarida jang qilardi. U o'nga, chapga hamlalar qilar. Jang maydonida javlon surardi. U kofirlardan ko'plarini o'ldirdi. So'ng kofirlar jamlanib turib, unga birdaniga hujum qildilar-da, uni shahid qilishga muvaffaq bo'ldilar. Ibrohim shahid bo'lgan holida Alloh subhanahu va taoloning huzuriga yo'l oldi. Jangdan so'ng mujohidlar Basraga qaytdilar. Odamlar ularni kutib olish uchun peshvoz chiqdilar. Ummu Ibrohim ibn Zaydni ko'rib, "Meni hadiyam qabul bo'ldimi, ey Abu Bayt? Men xursandchilik qilsam bo'ladimi? Yo'inki qabul bo'lmay menga qaytarildimi? Men azob chaymi?" dedi. Shunda ibn Zayd, "Alloh sizni hadiyangizni qabul etdi. O'g'lingiz Ibrohim hozir Allohning huzurida tirik, shahidlar bilan birga rislanib turibdi," deb javob berdi. Ona Allohga shukronalar aytib sajda qildi va "Allohga hamd bo'lsinki, u meni noumid qo'ymay orzularimni ro'yobga chiqardi va meni ibodatlarimni qabul etdi," dedi. Ertasi kuni Ummu Ibrohim masjidga kelib ibn Zaydga, "Assalomu alaykum ey ibn Zayd, xush xabar," dedi. "Kechagina senga xushxabar bo'lgan edi, yana qanday xushxabar?" dedi ibn Zayd.
Bu kecha bolam Ibrohimni tushimda ko'rdim. Bir ajib yam yashil bog'da, zangori gumbaz ostida la'aldan yasalgan so'rilarda o'tiribdi. Boshida gavharlar bilan bezatilgan toj. U menga: "Ey onajon, xush xabarlaring, mahar qabul bo'ldi, kelin nikohlandi", dedi. www.sodiqlar.info